Xo'sh, hammaga salom. Siz bilan yana Umidjon. Demak, yana bir bo'lga bizni taklif qilishdi jangga. O'tdi ham kelishildiki, boostlar borasida men taklif qildim. Eng kuchsiz effektiv pas bo'lgan boostlardan o'ynaymiz desam, aytdiki, yo'q, u aytdi, любой boostda o'ynaymiz dedi. Men unga aytdim, bu bilan senga yana ham qiyinroq bo'ladi desam, u aytdiki, men aynan shuni xohlayman dedi. Demak, hozir unga ko'rsatamiz. Menga bu sizlarga o'ynash imkoniyati berish, ularga qanchalik qiyinchilik tug'dirishini amalda isbotlab berishga urinib ko'raman shunchaki. Va'da bera olmayman. Bu bilan hozir uni yutaman deb, lekin har holda shunga urinib ko'raman. Aziz do'stlar. Demak, bizda pexotlar уже yo'lda. Har tarafdan ularni jo'natyapmiz. Уже чыкты, разведка пехот. Красный, албатты. Яшиклар, яшиклар бу ойында жудеем котты рол ойнайдыган яшиклар. Пехотты өлдүрүш керек, пехотты өлдүрүш керек. Мен уларды жаман көрөмөн, чүнки. Мана шундай, мана шу. Оппа, зайип. Vay, men bu yerda bitta yashim qolib ketibdi. Hozir shuni olib qo'yishadi. Demak, u hozir moraga chiqishga harakat qilib ko'radi. Ani uni krepos bilan rashid qilib ko'rishga harakat qilib ko'raman hozir. Demak, ketdik bu yerdan. Borib konteyner olishimiz kerak. Skorey всего bizga hozir texnika kerak bo'ladi. Hamda yer, qo'shimcha resurslar uchun demak. Demak, strelyatorga davom etinglar. Biz resurslar yig'ib oldik. Hozir rashga harakat qilib ko'rsammi yoki yo'qmi? Uchun pivotlarni jo'natib ko'raman. Mana hozircha rashga mutlaqo harakat qilayotganim yo'q. Bilmayman bu qanchalik, vishka уже ko'rindi menimcha, yo'q. Vishka yo'q. Pivotlarni o'zi demak. Qayt ko'ryapman ikkita, vishka bor demak, vishka bor. Qilarli. Rash qilib ko'rsak bo'ladi hozir uni. U resurs turat, resurs ishlata olmaydi hozir nimalarga. Ketdi demak, hozir ozgina uni qiynashga urinib ko'ramiz, harakat qilib ko'raman aniqroq. O'ylaymanki, tak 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 tak. Resurslar bizga mumkin, o'shaning uchun hozir opa, qancha kerak bo'lsa shuncha resurs olamiz. Demak, hozir birorta zanyasini sinis qilishga urinib ko'raman. Raqibimiz o'zi biz o'zi unga taklif qildi bizni. Shunchaki mana rashni sezdi-yu, nimasini olib qo'shishga harakat qildi. Demak, men vishkadan chegara qolib kelaman hozir. Pexotchalarimni. Demak, bizga resurslar juda ham Oho, oho, неплохо, чувак. Уже грен я вижу. Неплохо совсем. Ага, гренадерлары унда дюйм яхшы экен. Мана шуларга каршы ойнашып өргәнеш керек. О, конкретный буст взял. Атака пехота хәзер менә безгә дюйм күп. Штурмовиклар кирәк булады бу гранатометчыларды һуҗумын кайтарыш өчен. Кайотларга каршы исә атака флот. Кайотларга каршы безгә тезрак молотлар кирәк булады. У хәзер скорее всего rash qilishga harakat qilib ko'radi u. Bu yerda bizga hammasidan ham ko'proq nima zarar bo'ladi? Qo'y. Adashdim, adashdim. Так, nega to'xtab qoldim? Gapirishni davom etaman. O'yin vaqtida birdaniga ham o'ylab, ham nimalardir gapirib berish bu o'yinni to'g'ri aytganda chalg'itadi ham. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar. Men iloji boricha ham yorqin o'yin jang va bosh harakat qilyapman. Ham sizlarga foydali bo'lgan nimalarni aytib yoki bo'lmasam keng hozir
o'ylayotgan narsalarim haqida sizlarga aytib yetib boraman. Demak, hozir har tarafdan Mourinho qo'lga olish harakati ko'raman. U daje Mourinho chiqmaganini ko'ryapman. Struydor mutlaqo noto'g'ri qo'yilgan. Demak, uning katta umidi Rashga bog'liq. Hozir katta Kalistova bilan, demak, grenadyorlar bilan kelib, menga hujum qilishga u urinib ko'rish kerak. Bu paytda men demak, unga qarshi hozir Mourinho'dan turib zarba berishga urinaman. Ham o'ziga yarasha taktika. Demak, Poseidonlarni ishlatamiz hozir. Tak, resurslar bizda yetarlicha bo'ldi. Demak, modlarni qilishda davom etamiz. Bizga juda ham ko'p pexotlar kerak bo'ladi. Shu o'rinda Tak, 3 senter snarjeniye bo'lsa kam. O, nima bu? Снайперлер, то что я не люблю. Снайперы, ах, как я не люблю. Ждем, охтарим, снайперы, узогдан, улар, жду узогдан, стрелят калишады, шуну себе нахам, улар, менги охмеды. Хозер, о, демак, хозер, амфибиялар билан, уни борта, занятия харши, шоли борама, агар хозерда, о, менги, хорошо, Почти у них машина опять о, снайперлар. Ладно, у тайли худжимга утканиям йок хозер, курб турганиларды мен яна пехотларына кылышты, заказ кылышты давам этамен. У них худжим унчали хам актив чыккан йок, кучли чыккан йок, ана крога. Кто-то узимдамас ма кандидер, хайджан борши килли, ладно. Аж бустилар ойни дуайм бузады. Шанчи мен бустиларсиз, демак аскерларни соф кушин курсат бешке дуайм харакет қиламан. Демак биз Мурини танладик, яна олсак буларди авиа завод. Ха, шунчаки мана берги завод курп кўйсам ҳам бўлади. Resurslar bo'lsa menga yetarli. Hozir uni ozgina qiynab qo'yish uchun men hujumga borib ko'raman. Unga hujum qilayotgan doim hujum qilayotgan taraf doim minusda bo'ladi. Ya'niki u hujumga boradi, askarlarini yo'qotadi, himoyalanayotgan taraf esa doim plusda bo'ladi. Ya'niki ular son jihatdan ham nisbatan ko'proq bo'lishi mumkin. Ham mana snayperlar uni yaxshi kuchli ekan. I ham u yana o'sha zavod va kazarmalardan proizvodstvo yordamida, ya'ni ishlab chiqarish yordamida o'zining kuchini tezda qayta tiklab olishi mumkin. O'shaning hisobiga himoyalanayotgan taraf, demak, doim nisbatan kuchliroq bo'ladi. Demak, hozir bizda Poseidonlarni qilish uchun juda ham qulay fursat bor. Shu bilan birga menga yoqadi bambiyorlar ham, men o'zi adashdim, bekor Mourinho'ga harakat qildim. Yaxshisi bambiyorlar edi bu nimada. Bambiyorlar havoda har qanday joyga, har qanday vaqtda yetib borib, bombalar tashlab qaytib kelishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun, demak, taktika tanlashda boshida adashdim, lekin mana ko'p o'tmasdan resurs baribir bu yoqqa taratib qo'yib berdiga, mana avia zavodni ham, demak, nima qilyapman? Бустилар ошмаз мумкин, бизда куча бустилар бор. Мана шулардан золотой бустни олдим 800 та ресурс минутига. Бу просто о, отлично. Демак, бизда чота разведчиклар йўқ, ўшанинг учун уларни олдинга жўнатамиз. Билиб олишимиз керак, Яқубнинг армияси қаерда? Бизга яқин атрофда яшинib олганми ёки бўлмасан базасида кутяптими? Shuni bilish uchun bazamizdan chiqishdan avval kutilmagan u balki yashingan holda bizga hujum qilmoqchi. O'shaning uchun bunday nimadan qutulib qolish uchun biz avval razvedchilarni jo'natib, keyin bazadan chiqamiz. Demak, oy, qaytish kerak. Kucha snayperlar. Demak, hozir hujumga borishim bu kodda nima bo'ladi? Chunki bu yerda yaxshigina snayperlar va shu yerda qayt, bu shu yerda qolsin. Tavakkal qilib ko'ramiz hozir. Demak, pexotlarni oldik, tanklarni oldik, oldinga demak ketdik. Voy, mana pexotlarni yo'qotdim. Shunday bo'lishiga qaramasdan, razvedchi qaytarib qo'yishim kerak bu yerga.
Demak, bizda yaqin orada bombyorlar qilish uchun ular imkoniyat bo'ladi. Demak, aerodrom quramiz. Barchasi yetarli. Qoldi faqatgina zavodni kutish. Yana ropparosi 50 soniyadan so'ng biz birinchi bombyorlarga zakaz beramiz. Demak, videolarim orasida umid qilamanki, birinchi marta hozir bombyorlarni ishlatib ko'rsataman. Agarda hozir mana bunday armiyani bizning raqibimiz mana bunday armiyadagi hujumni qaytarishga demak, o'zida kuch topolsa. Demak, grenadyor ko'ryapman. Kutilmagan holda balki hujumga o'tib ko'rmoqchi. Hozir ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Grenadyor unchalik ham silli emas. O, bizning armiyamiz kutilmagan holda mana bu yerda mana hujumga o'tib ketdi. Bu juda yomon holatda. Bu albatta yomon. Kutilmagan holda yo'qotdim. Nimagaki kuchli qaytish kerak, ortiqcha rasxod kerak emas. Yaxshigina menimcha raqibimiz boost ishlatyapti. Bu menga albatta yoqmayapti. Demak, tezda orqaga qaytamiz. Ularni hammasini chiqarib yuborish bu biz uchun juda opasli bo'ladi. O'shaning uchun hozir men mana bunday nimani qurib qo'yaman. Qarni bizga yordam berish kerak plan bo'yicha. Energiya yetmayapti, energiya olamiz. Ha, raqibimiz yoki haqiqatdan unda armiya shu darajada kuchli yoki bo'lmasam shunchaki yaxshigina boostlarni demak o'yinga kirgizdi. Attaka всех юнити золотой буст bu juda katta ustunlik beradi raqibizga nisbatan qachon ishlatadigan bo'lsangiz. Balki hozirgina u mana shunday boostni olgan bo'lishi mumkin. Ehtimoldan xoli emas. Demak, mana hujumga otlanyapti bizni do'stimiz. Biz bu paytda uje bitta bombyorlik bo'lamiz. U xarna bizga yordam beradi va hozir bizga bombyor zakaz qilishdan ham avval to'xtovsiz armiya zakaz qilishimiz kerak. Bizni yaxshigina jangchiyapti. O'shaning uchun hozir boost olishimiz kerak. Demak, Verfini olib tashlayman. Menga afsus. Verfi hozir lichniy energiya yig'ib turibdi menda. Hozir menga boost yopib qolishi mumkin общий оборон. Золотой. O'z navbatida u hujumga o'tganda, men hujumga o'tganimda u yaxshigina boost oldi. Endi meni navbatim. U hujumga o'tganda men yaxshigina boost olib, hozir uning demak hujumini qaytarishga urinib ko'raman. Ha, yaxshigina bosim-bosimda o'tyapti jang. O'zimda ba'zamdan deyarli chiqa olmayapman. Hozir bombyorlarim agar ikkita bo'lganida edi. Borib uni elektrostansiyasini buzib, demak, unichtojit qilib qaytgan bo'lar edim, lekin hozircha bunga resurs yetmaydi. Mana tez soniyalar ichida men birinchi bombyorga zakaz beraman, yo'q, ikkinchisiga. Bombyorlar konfederatsiya tomonidagi demak bombardirovchilar juda ham kuchli. Ularda skorost yuqori hamda manvyor hamda mощность urun demak minlarga qarshi yetkazadigan uruni baland. Shu tarafdan ular menga yoqadi. Сопротивление dedi. Demak bombyorlar sezilarli darajada sekin, lekin PVOga qarshi chidamliroq. Ya'ni jizn hayot nimasi ko'proq saqlab qolish darajasi. U tarafda nimadir kuchliroq, bu tarafda boshqa bir tarafi kuchliroq. Mana shu demak tomonlari bilan, narsalari bilan bu ikki taraf qiziq bu o'yinda. Mana shunday. Demak yaqin oralarda hozir yaqin vaqt ichida biz ikkita bombyorni jo'natib, uning elektrostansiyasiga birinchi o'rinda zarba beramiz yoki birinchi stroydvorga. Stroydvor u точно jizn bilan broniyasini ulchit qilmagan. O'shani hisobiga men ishonchim komilki. Birinchi o'rinda stroydvorga hujum qilsak arziydi. Keyin borib albatta elektrostansiya, keyin sentrisni bajaraman. Demak, ketdik. Общий оборон красного.
bombyorlarni aslida pexotlarga qarshi ishlatgan bo'lardi, lekin men bunday qilmadim. Demak, stroydvor unishtirib qilindi, maqsadga yetishdi aniqroq. Так, bola yaxshigina taktik ko'rinib turibdi, mutlaq oldinga borsak bo'ladi. Mana boshqa tarafdan hujumga o'tishgan o'rinib ko'rdi. Demak, armiyani ikki tarafga bo'ldi-da, o'zining taktikasini ko'rsatdi. Demak, raqibimiz yaxshigina taktik, yaxshigina mana snayperlarda ulushdi qilgan, uning o'yin borishidan bu ma'lum bo'lib turibdi hozir bizga. Demak, yetarli. Molotlarni bazaga qaytaramiz. Hozir bu yerda pashti armiyamiz qolmadi. Snayperlarga qarshi hozir men bombyorlarni ishlatib ko'raman. Demak, ko'ramiz. U joydan qimirlamay turishga tursa, men bu snayperlarni demak o'yindan chiqarib yuborishim mumkin. Yoki yo'q, arzimaydi. To'g'ri borib, demak, elektrostansiyaga zarba beramiz. Qanday yaxshi. Demak, raqibimizning o'yin uslubi menga yoqdi. Snayperlar bilan masofadan turib zarba berdi hamda o'zim armiyamni uning armiyasini oldiga olib borishimga majbur qildi meni. Qo'yil. Mana stroydvor qurishga ulgurdi ham ana. Elektrostansiya chiqarib yubordik. Mana PVOsi ham to'xtab qoldi. Demak, bu paytda qurilish bilan band bo'lgan bir paytda men pexotlarni va armiyani tiklab olishga harakat qilamanda, sezda qarshi hujumga o'tishga urinib ko'raman. U hozir demak energiyasi. Men yana bu sorsni to'g'ri kelyapti. Absurdovaniy aviatsiya. Ya'ni aviatsiya xizmat ko'rsatish darajasi tezlashadi hozir. Demak, bu safar to'g'ri borib stroydvorga hujum qilishim kerak. Yoki yana bitta elektrostansiya yo'q, stroydvor eng yaxshi variant. Tezroq. Nega buncha bombyorlar kech qolyapti? Men xatiyabi zolti buslarda oldim. Xo'sh, mana pashti bomba tayyor. Olg'a, faqat olg'a. Demak, bizda yana bitta bombyor tez orada. Agar shu hozir qarshi ulgursak, to'xtadi. Uning mana bu PVOlari qurilishdan shunchaki to'xtadi. Unda Jaguarlar ko'ryapsiz. Nega u 2 marta aylandi? Bombyor 2 marta aylanib keyin qaytadi. Bu ortiqcha rasxod degani. Mayli, biz armiyada qolishni davom etamiz. Raqibimizning kuchliligi menga yoqdi. Bu demak, qiziqarli o'yinni bizga kafolatlab beradi. Mana shunday. Yaxshi, u paka nima qurguncha biz hozir keyingi aviatsiyani olib kelib, uni center snabrejeniyasiga hozir zarba beramiz. Yoki yana stroydvor, yo'q, men yaxshi stroydvorni tanlayman, chunki uning mana bu PVOlari qurilishdan mutlaqo to'xtaydi. Olg'a. Demak, keyingi ikkita bombyorimiz ham tayyor, ular bizga yordam beradi demak. Demak, center snabrejeniyani o'yinga chiqaramiz. Demak, mana demak, raqibimiz bor askarlarini yig'ib hujumga kelyapti. Bu safar boots yo'ldi. Tushunarli. Mana shunday, hozir uning ko'p bo'lmagan center snabrejeniyasi qoldi. Qanchalar qiziqarli bu. Anchadan beri shunday jangni xohlagan edim. Bilmadim, hozir yutamanmi yoki yutqazamanmi? Lekin albatta jang qiziqarli bo'lyapti. Jaguarlar qarshi bombalar tashlashni yaxshi ko'raman. Хорошо, чувак. Nega bittagina nimamiz keldi hujumga boraman. Ready for you.
Ah, yetmadi. Afsus, nimagadir o'xshamayapti. Hozir yaxshiroq jangga kirishimiz kerak biz. Hozir boshqacharoq tashkillar kerak. Yuban yo'llar juda zarar. Yuban yo'limiz hozir tez orada o'tishga bo'ladi. Raqibimiz ham Yaguarlarga qarshi men nima qilishni bilmayman. Bu bamyonlar bormi? Uning nozikini yaguarlari hozir ko'rsatamiz. Bugunga deyarli dosh bera olmaydi va bamyonlardan mana bunday uslubda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, boshqa bir tarafdan biz hozir ularga hujumga o'tamiz. Uni pivotlar bilan oldinga. Yaxshi. Yaxshi jang o'tkazyapmiz. Umid qilamanki, g'alabaga juda ham oz qoldi. Xo'sh. Ha, uning badasiga deyarli biz kirib oldik. Murodlar bilan oldinga. Qanday yaxshi, qanday quvonchli damlar. Всё, unga tamom. Mana. Shturmovga modullar nima uchun kerak? Ular более универсальны, mana har qanday vaziyatda agar siz ularni kuchaytirsangiz, sizlarga yordam berib, turib berib, ko'nglingizdagidek natijani olib kelib beradi sizlarga, mana. Shturmovlar bilan bir tarafdan aldadik, chalg'itdik va ikkinchi tarafdan hujumga o'tib, uning armiyasini yakson qildik. Mana yaguarlar darajada bizga qarshi tura olmayapti va u shunchaki taslim bo'ldi. Mana bu qiziqarli jang. Men mana buni anchadan beri kutgan edim. O'yin vaqtida balki sizlarga bularni barchasini yaxshi ta'riflab bera olmagandirman, chunki o'yin o'zimga ham qiziq bo'ldi. Xayolim shu o'yinda qanday harakat olib borish, nima ish qilish, qaysi taktika tanlash borasida, xullas nima qilish borasida o'ylab, balki yaxshi o'yinni ta'riflab bera olmagandirman, chunki o'yin bir vaqtda ketyapti, jang ham bir vaqtda. Buni demak, o'yindan keyin men montaj qilayotganim yo'q. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar. Barchaga e'tibor uchun rahmat. Kutganimdek mana shu bugun videolarim orasida eng qiziqarlisini mana bugun demak videoga oldik. Ko'ramiz, hozir raqibimiz bizga davay qiziqib ko'ramiz, qanday o'zini fikrini bildirar ekan. Oh, molodets. Молодец, шунчаки, бор ёғи я. Ҳозир кўрамиз. У мени кланимдан, лекин мени кланимдан эканлигини, мени кимлигимни у албатта билмайди. Ўйлайдики, мени новичок ўйинчи деб ўйлайди. Мени аслида лекин ундан-да тажрибалироқ эканлигимни у қайердан ҳам билсин. Ёзамизки, сен ҳам молодец. Ты тоже. Отличный бой был. Отлично. Бой был. А джой джайн был, да? Хош. Все, чтобы нам меньше бошка на майок. Шунчаки молодец. Бу сузна асада безунгая, чем скерак. У, молодец. Какие бусы брал. Это уже не важно. Это уже... O'zi aytdiki, xolagan buslarda olamiz dedi. Endi nimaga endi so'rayapti? Qanday buslarda olding deb? Buni ahamiyati yo'q. Ha, o'yin borasida yana bir fikrni aytishimdan chiqdi. U Moraga chiqqan yo'q. Moradan resurslar olgan yo'q. Agar u Moradan resurslarni olib menga kam resurslarni qoldirgan dedi, u balki yutishi mumkin edi meni hozir shu prokatchika bilan, shu buslar bilan. Yaxshi buslar ishlatdi, shuni hisobiga yaxshi hujumlarimni qaytardi va yaxshi hujumlar qildi. Aslida uning armiyasini ko'rdim, unchalik ham kuchli armiya emas. Bu sizlarning hisobiga u mana shunday demak qiziqarli jang o'tkazishimizga yordam berdi. Nima ham derdik, unga rahmat, sizlarga ham rahmat, barchaga e'tibor uchun rahmat. O'ylaymanki, jang sizlarga manzur bo'ldi. Xato va kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, kuzatayotgan bo'lsanglar uzr so'rayman oldindan. Talab va taklif, tanqidlarni albatta yozib qoldiring, yetkazing va men harakat qilaman shularni ustida ishlashga. Barchaga xayr, salomat bo'ling.